Xo'p. Bizda jamoa bilan qilgan bitta loyihamiz bor. Nomi Map Air. Hozir sizlarga buni qisqaroq taqdimotini qilib beraman. Xo'p. Bu loyiha qanday loyiha? Bu o'sha mebel yo'nalishi bilan shug'ullanadigan insonlar uchun foydali bo'ladi deb o'ylayman, chunki bu loyiha argumentary reality asosida ishlab chiqilgan. Bu yerda hozir ko'pchilikda muammo bor. O'sha mebelni rangi, uni ko'rinishi yoki razmeri bizda o'sha xonaga tushadi yoki tushmasligini ko'pchilik o'ylantiradi. Bu dastur bilan esa o'sha muammo hal bo'ladi. Ya'ni qanaqa? Biz argumentary reality orqali o'sha mebellarni o'sha xonasiga qo'yib ko'rsatishimiz mumkin. Bu yerda biz barchasini tanladik. Mana bu pastki qismda bu yerda turli xil mebellar bor. Mana bizda xonamiz. Hozir bunga birinchidan o'sha mebellarimizni qo'yib ko'ramiz. Xo'p. Mana xona ko'rinishi, mana hech narsa yo'q hozircha. Xo'p. Endi biz bu pastdan biror ta mebel tanlaymiz. Misol uchun mana shu devorga qo'yamiz mana. Xo'p. Devorga mana bizning kompaniyaning brendi. Realsoft. Mana bu devorda turibdi. Endi pastrog'iga biz o'quv markazimiz brendini qo'yamiz. Fortune IT Academy. Xo'p, endi bu yerga biz changyutgich qo'yib ko'ramiz. Mana changyutgich. Xo'p, mana bu haqiqiy stollar. Endi bo'lsa biz boshqa birorta bir boshqa mebelni qo'yib ko'ramiz. Xo'p. Joylashtiramiz. Mana mebelni qo'ydik. Agar bu yerda qanchalik o'sha kiritilgan modelda sifat qanchalik yuqori bo'lsa, shunchalik o'sha u real yoki real emasligini kameradan farqlab bo'lmaydi. Xo'p. Bu stol ustiga kitob qo'yib ko'ramiz. Mana. Yoki mana bu yerga bitta oyna qo'yamiz. Ko'rishingiz mumkin, yana bu yerda boshqa mebellar bor. Bu havoga chiqib qoldi, chunki mana bu stolda birga skaner qilib yuborishdi. Endi bu yerga qo'yib ko'ramiz. Mana. Stol. Xo'p. Bu yerga shkaf qo'yib ko'ramiz. Bu shkaf ichiga kirib ketib qoldik. Mana shkaf ham ko'rinyapti bu yerda. Bu yerda stol, oyna, kompaniya brendi. Xo'p, bu yerda bu. Xullas, mana shunday loyiha. Undan keyin yana buni boshqa funksiyalari ham bor. Bu funksiyalar qanday funksiya? Misol uchun, devor uchun mebellar. Bunda biz yerda skaner qilgan vaqtimizda bu yerda chiqmaydi va faqatgina biz birorta devorga to'g'rilab qo'yganimizdan keyin bu devorga qo'yiladi. Va biz uni rangini tanlashimiz mumkin. Misol uchun qizil, ko'k, yashil. Yoki xuddi shunday pol uchun mebellarga kiramiz bu yerda. Xo'p, biz bu yerda skaner qilib olamiz yerimizni yana. Mana mebelimiz qo'yildi. Va biz bu yerdan o'sha mebelni rangini tanlaymiz. Qizil, ko'k, yashil yoki hokazo. Xo'p, keyingisi bu yerda yana mebelni ham yana xuddi shunday rangini o'zgartirishimiz mumkin boshqa mebellarimizni ham. Deyarli o'sha hayotdagidan, real hayotdagidan unchalik farq qilmaydi. Qancha bunga kiritilgan modelning sifati yaxshi bo'lsa, bu ham shuncha yaxshi bo'ladi. Endi devor dizayni. Bunda yana bitta shunday narsa bor, yana funksiyasi borki, biz polga birorta aboy yaxshi tushishi yoki yaxshi tushmasligini belgilay olishimiz mumkin. Demak, mana bu yerdan birinchi tochkani qo'yamiz. Biz to'rtta tochka qo'yishimiz kerak. Ikkinchi tochka bu yerga, xo'p, uchinchi tochka bu yerga. Endi mana 4-chi tochkani bu yerga qo'yamiz. Mana bizga 4 burchak hosil bo'ldi. Endi bu yerdan biz o'sha aboyni tanlaymiz. Yoki bu yerdan aboyni shildirishimiz mumkin. Bu orqali qandaydir o'sha qurilish bo'yicha, boshqa yo'nalishlar bo'yicha ham qo'shimcha narsa kiritishimiz mumkin. Ya'ni devorlarni ranglash, o'sha pollarni rangini ko'rsatish bo'yicha ham o'sha mebel yoki quruvchilarga yordam beradigan ilova qilish mumkin. Bu keyin bu tepada 1.3 metr kvadrat, ya'ni bu yerda metrda ham o'lchab beradi. Va uni alohida yana bitta dasturi bor, bu o'lchov degan dastur. Bu yerda o'lchashimiz mumkin, ya'ni nech metrligini. Hozir bitta skaner qildik, mana skaner qildik. Endi o'lchaymiz. Demak, mana shu yer burchak. Hop,
burçakdan misal üçün mana şu stol geçti neçə metr? Hop. Hop. 9'da 1 kursat yaptı bir orada. Yani bu. Yani bu kanaka ölçü udarlıgını hazır. Yani doğru olamız. Ana metre ham ölçü kursat imkaniyatı mavcud. Yani MEP eğer loyhasıyla mana şular ibarat. Yani bunga yana koşumça kırtıladı. Hazır men. Nargi videoda sizge koşumca malumat beri utamam.